Assalomu alaykum, hurmatli Samo Optim chorva obunachilari, tinchmisizlar, omonmisizlar? Mana bugun sizlarga yangi partiya qo'ylarimizdan ko'rsatib o'taman. Bu qo'ylarimiz tayyor bo'g'oz va ona bola qo'ylar. Bo'g'ozligi bir hafta, uzog'i bir oygacha tug'adigan qo'ylar. Qo'ylarimizni soni cheklanmagan, qancha miqdorda biz topib beramiz. Mana gap so'z isboti bilan kechaga chuqur mana shu qo'yimiz tug'di. Bolasi qo'chqorcha. Mana bular ham tayyor, yemlarini to'ldirib turibdi. Egiz tug'adigan qo'ylarimiz ham bor ichida, bitta-bitta tuqqanlari ham bor. Qo'ylarimiz narxiga keladigan bo'lsak, narxini aytib o'tishimdan oldin bitta obuna tugmasini bosing, orqasidan laykni qizartiring, men narxlarni sindiraman. Qo'ylarimiz narxi boshlanadi. Mana shu qo'yimizdan boshlaylik. 4 million 500 mana shu qo'yimiz bo'g'oz. Qari deb o'ylashingiz mumkin, nega arzon deyishingiz mumkin. Qo'yimiz qari emas, lekin arzon, chunki bu narx Sam Optim chorvada. 4 million 500 dan boshlanadi. Bo'g'ozlari 5, 5,5, 6, 6,5, 7 milliongacha. Ona bolalari boshlanadi 5 milliondan 5,5, 6, 6,5 milliongacha. Kimga qiziq bo'lsa, past nomer qoldiraman. Aloqaga chiqaverasiz. Keyin yana bitta narsa, доставка si ham bor.